Alaykum akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? 950 ming so'mdan qo'ygan to'rtta 10x balonimizdan to'rtta va 8 dona tog'alar kelishgan ekan, qo'yib berdik. Tog'a, rost ekanmi? To'rtta va 8 ta olishdi. Tog'amga to'rtta qo'yib, балансировка qilib o'rnatib berdik. Bu tog'amizga ikkitasini qo'yib berdik diskalariga. Ikkitasini olib ketyaptilar. 8 ta общий 950 ming so'mdan qo'yib, установка qilib o'rnatib berdik. Kimga yanaqa shunaqa sifatli balonlardan 950 mingdan kerak bo'lsa, bor, bemalol kelaverasizlar. 10x balonimiz aksiyaga tushgan 950 ming so'mlik balonimizdan chiroyli qilib qo'yib berdik. Qayerdan keldilaring, tog'a? Andijondan, Baliqchidan. Andijon Baliqchidan kelishibdi. Kelinglar, sizlar ham foydalanib qolinglar. Mana hoji aka Balonlarimiz duo bor. qilib sizlarga. Mana hoji aka duo qiladi sizga. Bitta duo qilib. Assalomu alaykum. Rahmat. Sizlarni duolarga qoplarlaring Alloh baraka bersin. Bir bersa milliondan barakasini bersin. Amin. Alloh xayr xalq Muhammad va ala ashabi rahmat ya Sog' bo'linglar, yo'llaring bexatar bo'lsin.